aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bugungi darsimiz davomida biz siz bilan plevral iffuziya ya'ni plevrit kasalligiga xos bo'lgan umumiy tushunchalar bilan tanishib o'tamiz keling dastavval nafas tizimi tuzilishiga xos bo'lgan bilimlarimizni qisqacha esga solib olsak mana bu sohada bizda traxeya joylashgan traxeya bilamiz yuqori nafas yo'li tarkibiga kiradi traxeya devori mana bunday yarim oysimon tuzilishga ega bo'lgan tog'ay halqalaridan iborat bu tog'ay halqalari traxeyaga ham tuzilish ya'ni struktur xususiyatini beradi hamda uni himoya qiladi bifurkatsiya sohasida traxiyaning ikkiga ajralishidan birlamchi bronxlar hosil bo'ladi bu o'ng va chap birlamchi bronxlar hisoblanadi birlamchi bronxlar o'pka to'qimasiga kirib ko'p marta tarmoqlanadi va bularning oxirida bizda bo'lak like, bronxlari segment bronxlar bronxiolalar va respirator bronxolar oxirida esa mana bunday alvear qopchalar joylashgan bo'ladi ya'ni alviola qopchalari alviola qopchalari atrofi ko'p miqdorda qon tomirlar bilan o'ralgan va bu gaz almashinuvi yuzasi hisoblanadi keling endi o'pkalarni tashqi tomondan qoplab turgan pardalarga ham diqqatimizni qaratsak o'pkalar tashqi tomondan ikki qavat parda bilan qoplangan bu pardalarning ichkisi bizda visceral plevra pardasi deb ataladi va u mana bu tarzda o'pkani tashqi tomondan o'rab turadi ya'ni bu parda o'pka to'qimasiga zich birikkan bo'ladi ya'ni mana bu sohada bo'shliq qolganiga ahamiyat bermang bu o'pka to'qimasi yuzasini butkul qoplab turadi demak bu bizda visceral parda hisoblanadi keling adashib ketmaslik uchun uni nomini yozib qo'yamiz demak ichki parda bu bizda visceral parda ekan viseral parda viseral pardadan tashqarida esa bizda paretal plevra pardasi bo'ladi va u mana bu tarzda o'pkalarni viseral parda ustidan o'rab oladi demak bu bizda parietal plevra ekan keling buni ham yozib qo'yamiz parietal plevra parietal plevra plevra pardalarini joylashuvini bir misol orqali tasavvur qilishimiz mumkin tibbiyot niqoblarini tibbiyot oliygohida o'qiydigan deyarli barcha talabalar ishlatgan mana shu qo'lqopni birinchisini kiyganimizda tasavvur qiling bu qo'lqop bizni qo'limizni butkul qoplab oladi ya'ni uni yuzasini bu xuddi vesiral plevra pardasi vazifasini bajaradi Parietal plevra esa mana shu birinchi qo'lqop ustidan kiyilgan ikkinchi qo'lqopga o'xshaydi ya'ni ikkita qo'lqopni ustma kiygandek o'pka ham tashqi tomondan mana shunday ikkita parda bilan qoplangan keling mana buni visceral plevra pardasi deb to'g'rilab yozib olamiz Visceral plevra pardasi plevra visceral plevra mana shu plevra pardasi mezoteliy hujayralardan iborat mezoteliy hujayralari suyuqlik ishlab chiqarish vazifasini bajaradi va mana shu suyuqlik ikkala plevra pardasi orasidagi bo'shliqda to'plana boshlaydi bu bo'shliqni biz plevra bo'shlig'i deb ataymiz plevra bo'shlig'i mezotelik hujayralar ishlab chiqaradigan bu suyuqlik muhim ahamiyatga ega bilamiz nafas chiqarish nafas olish jarayonlarida o'pkaning hajmi doimiy ravishda o'zgarib turadi agarda mana shu plevra bo'shlig'ida bizda suyuqlik bo'lmasa bu ishqalanish natijasida plevra pardalarning zararlanishiga ge olib keladi mana shu mezoseli hujayralari tomonidan ishlab chiqariladigan suyuqlik esa ishqalanish kuchini kamaytiradi va plevra pardalarining shikastlanishini kamaytirib beradi endi esa keling ikkinchi tomonda ham mana shu plevra pardalarini, pardalarini aks ettirib olamiz va plevral effuziya, ya'ni plevritda bu pardalar qanday o'zgarishini birgalikda ko'rib chiqamiz demak mana bu sohada parietal plevrani ham chizib olamiz mana shunday endi keling buni mana bu tashqi qismini ozgina o'chirib turamiz buning o'ziga yarasha sababi bor demak mana bu sohani ham o'chirib olamiz endi esa tasavvur qiling mana shu bo'shliqda bizda suyuqlik to'plandi suyuqlik to'plandi va bu suyuqlik pardalarga va o'pka to'qimasiga qanday ta'sir qiladi hozir buni birgalikda ko'rib o'tamiz demak mana bu sohada bizda visteral plevra tashqi tomonda esa paretal plevra o'rab turibdi o'pkani va endi diqqat qarating bizda o'pka to'qimasi biroz o'zgaradi uning tuzilishi mana bu tarzda ya'ni yig'ilib qolgan suyuqlik hisobiga o'pka biroz ichkariga tomon siljidi nima uchun bunday bo'lyapti suyuqlik mana bu plevra bo'shlig'ida to'plandi plevra bo'shlig'ida normada suyuqlik bo'lishi kerak ammo uning miqdori juda kam ma'lum sabablar natijasida aytaylik plevra pardasida yallig'lanish jarayoni ketyapti buning natijasida bu yerda suyuqlik to'planishi mumkin yoki bemorda pastki o'pka bo'lagida pnevmoniya bor bu pnevmoniya natijasida alvela bo'shlig'ida suyuqlik to'planadi va u sekin asta sizib plevra bo'shlig'iga chiqadi yoki bemorda yurak yetishmovchiligi bor yurak qonni yetarlicha haydab bera olmaganida bu qon o'pkada to'planadi va sekin asta gidrostatik bosim hisobiga bu suyuqlik plevra bo'shlig'iga sizib chiqa boshlaydi yoki aytaylik bu bemorlarda jigar yetishmovchiligi bo'lishi mumkin jigar yetishmovchiligi natijasida organizmda oqsil sintezi buziladi oqsil sintezi buzilganida qonda oqsil miqdori kamayadi ankotik bosim ham kamayadi va onkotik bosim kamayganida qonni tomirlar ichida ushlab turadigan kuch kamayadi buning natijasida qonning suyuq qismi sekin asta atrof to'qimalarga sizib chiqa boshlaydi va u mana bunday plevral iffuziyaga sabab bo'lishi mumkin ayrim holatlarda esa plevral iffuziya ya'ni mana bu sohada suyuqlik yig'ilishiga sabab bu limfa yo'llarining berkilib qolgani bo'lishi mumkin normada plevra bo'shlig'idagi suyuqlik limfa yo'llari orqali olib ketiladi agarda mana shu o'sma yoki boshqa bir jarayon tufayli limfa yo'llari berkilib qolgan bo'lsa ular o'pkalardan suyuqlikni olib keta olmaydi ya'ni plevra bo'shlig'idan va bu suyuqlik to'planib qoladi natijada bizda plevral effuziya yuzaga keladi xo'sh plevral effuziya yuzaga kelganligini biz qanday bilamiz yoki bemorda qanday belgilar yuzaga keladi ko'rib turganimizdek o'pka to'qimasi siljidi o'pkaning hajmi biroz kichraydi buning natijasida esa bemor nafas olishga qiynala boshlaydi bemor nafas olishga qiynalishini esa biz hansirash yoki nafas siqishi deb ataymiz hansirash shu bilan birgalikda bu bemorlarda ko'krak qafasida og'riq yuzaga keladi og'riq bilamiz atrof to'qimada ko'p miqdorda og'riq retseptorlari joylashgan bo'ladi bu suyuqlik to'plana boshlaganda ana shu og'riq retseptorlarini bosib qo'yadi va uning natijasida og'riq yuzaga keladi bundan tashqari bu bemorlarda biz quruq yo'talni ham kuzatamiz quruq yo'tal nima uchun yo'tal quruq bo'ladi yoki umuman nimaga plevral effuziyada yo'tal yuzaga keladi organizmimiz juda ham sezgir bo'ladi ko'rib turganimizdek mana bu sohada o'pka yuzasi kamaydi organizm o'ylaydiki mana shu sohada bironta bir suyuqlik to'planib qoldi yo'talish orqali ya'ni reflektor tarzda yo'talish orqali u mana shu uh, demak o'pkani siqayotgan yoki o'pkani hajmini kichrayishiga olib kelayotgan narsani chiqarib yuboraman deb o'ylaydi bu organizmning fikri shuning natijasida markaziy nerv sistemasidan kelgan impuls ta'sirida reflektor tarzda yo'tal yuzaga keladi bemor yo'taladi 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 ammo hech narsa chiqmaydi sababi o'pkaning ichi toza shunchaki o'pkani tashqi tomondan mana bu suyuqlik bosib turibdi va mana shuni natijasida bemorda quruq yo'tal yuzaga keladi yana bir jihatga diqqatimizni qaratadigan bo'lsak nima uchun bu suyuqlik paretal plevrani emas aynan o'pka to'qimasini siljitdi buning sababi parital plevra, plevra tashqi tomondan ko'krak qafasi ichki yuzasiga zich birikkan bo'ladi ya'ni uning atrofi tuzilmalar bilan to'la shu sababli parital plevraning shakli o'zgara olmaydi qaysi tomonda kuch kamroq albatta ichkari tomonda suyuqlik sekin astalik bilan o'pka to'qimasini ezib boradi va bemorda hansirash og'riq hamda quruq yo'tal yuzaga keladi